7-chi shohruh qo'lidagi telefonni tashlab yugurib bordi da tashqari eshikni itardi temir eshik qilt etmadi darrov orqasiga qaytib kelib biror chora ko'rmasak bo'lmaydi bolalar bekorga abgor bo'lishadi dedi stolga o'tirib peshonasini ushlab turgan yulduzga qanaqa chora hamma yo'llarimiz berkildi-ku. dedi unga javoban yulduz alam bilan ja unchalikmasdir yo'l bor lekin ular eslardan chiqarishmagan atayin qoldirishgan bu yo'lni dedi yulduz shohruhga yuzlanib yigit unga savol nazari bilan qarab turardi amaldorlar bilan tanishishingiz uchun mening o'rnimga oksana o'tirdi oqibatda qancha narsaga chidashimga to'g'ri keldi endigi chidash navbati sizniki tushunmadim nimalar deyapsan dedi birdan jahli chiqib peshonasi tirishgan shohruh anavi padarlanati nimalar deb ketgani esingizdan chiqdimi meni kimgadir inom qilasiz keyin mushkulingiz oson bo'ladi shohruh tutaqib ketmasin deb yulduz atayin yumshoqroq qilib gapirdi biroq shu gapining o'zi ham shohruhni izdan chiqarib yuborayozdi stolning ustida nimaiki bo'lsa hammasini g'azab bilan birma bir olib polga urib maydalay boshladi bas baqirib yubordi oxiri sabri chidamagan yulduz nimalar qilayotganingizni bilyapsizmi yo'q bilmayapman bilmayapman dedi shohruh kinoya bilan hamma narsaning yo'lini biladigan har qanday sharoitga moslashib keta oladigan sizdek xonim bilgan narsalarni men qayoqdan bilay o'zingizni bosing men har qalay aqlimni yo'qotganim yo'q hammayam aksana bo'lavermaydi siz roman fyodorovichga qo'ng'iroq qilib ko'ringchi balki bu mashmashalardan uning butunlay xabari yo'qdir balki vitaliy ismli maraz avval to'g'ri ishni qilib keyin uni boshqa tomonga burib yuborgandir bizning xabarimiz bogbil yulduz tekis ravon so'zladi shu qadar bemalol gapirdiki shohruh pufakday bo'shashdi boyagi alamzadalik g'azab o'z o'zidan yo'qoldi yigitda o'zgarish sodir bo'layotganini yulduz gapini oxiriga yetkazmasdan sezib ich ichidan kuldi shohruxning ustidan ustidan emas butun erkak zotining erkaklarning ojiz va soddaligidan kuldi agar zamon shu tahlid davom etadigan bo'lsa kun kelib hamma narsa ayollarga hattoki butun xalqlar ustidan hukm o'tkazish ham ayollar zimmasida qolishini idrok etdi avvalo mamnun bo'ldi so'ng sababi u ojiz qolishini istamagandi shohruh gapirmadi telefonni roman fyodorovichning raqamini topib qo'ng'iroq qildi chaqiruv ovozi ancha davom etdi shohruh bankirni uxlagan xayol qilib telefonni o'chirib qo'ymoqchi bo'lganida roman fyodorovichning xirillagan ovozi eshitilib qoldi uyqungizni buzganim uchun uzr lekin shunday qilishimga ge to'g'ri keldi dedi shohruh mening yoshgina do'stim seni ko'rish u yoqda tursin ovozingni eshitishdan ham cho'chib qoldim chunki albatta biror falokatdan xabar berasan dedi roman fyodorovich o'zim ham shundan afsusdaman ammo ilojim qancha bu safar topshiriq o'zimga bo'ldi ya'ni sizni o'ldirishim kerakligini aytishdi qo'rqitishlar po'pisalar xullas hammasini boshdan o'tkazdim darvoqe oksananing qayerdaligidan xabaringiz bormi vitaliy uni xavfsiz joyga olib ketgan ehtimol ammo uning holidan xabar olib qo'ysangiz yomon bo'lmasdi agar sizni bugunning o'zidayoq o'ldirmasam yigitlarimdan ayrilaman hozir ularning mashinalari qurshovda bankir chidab tura olmadi. shunaqangi yomon so'kindiki shohruh eshitib qolmadimikan degan xavotirda yulduzga qarab qo'ydi keyin roman Fyodorovich shohruhning yigitlari qayerda ekanligini aytdi shu bilan aloqa uzildi ana ko'rdingizmi dedi yigitga qarab turgan yulduz roman Fyodorovichning hech narsadan xabari yo'q demak hammasi aavi vitaliyning ishi to'ydagi voqealar ham xizmatkor ayol bek uning qilmishining qurboni mayli endi hammasini bas qilaylik bor agar bugun tunni shu taqlid o'tkazadigan bo'lsak erta kun bo'yi karaxt ahvolda yurishimizga to'g'ri keladi deb shohruh yumshoq kursiga borib o'tirdi yulduz ham uning yonidan joy oldi oni yigitning yelkasiga qo'ydi ular shu tahlit uxlagan edilar shohruh tush ko'ra boshlagan mahal eshik shariq shuruq qilib ochildi ikkisi ham baravariga cho'chib uyg'onishdi lekin o'rinlaridan turishga ulgurmaslaridan oldinma keyin ularga tanish bo'lgan yigitlar oxirida roman fyodorovich kirib keldi shohruh tushum bo'lsa kerak deb o'yladi shu bois ko'zini uqaladi uxlaganmiding qara ya meni uyg'otib o'zing qotgan ekansan da dedi roman fyodorovich uning yoniga kelib yelkasiga qo'lini qo'yarkan u shohruhning yelkasini tutib yomon niyatda kelmaganligini bildirdi yigitlaringning hammasi sog' ekanligini ko'rib turibsan endi ular ketaverishsin yulduzga yuzlandi. yulduzgly oh go'zal qiz sizni shunchalik ovora qilganliklari uchun ularning terlarini shilib tashlasang ham kamlik qiladi siz ham pastga tushavering men shohruh bilan yolg'iz qolmoqchiman ma'lum muddat keyin u albatta yoningizga tushadi. og'zi kuygan qatiqni ham puflab ichadigan bo'lib qolar ekan Yigitlar birin sirin shohruxning ishorasidan keyin tashqariga yo'l olgan esa-da yulduz qimirlamadi. Erkaklar gaplashayotganda ayollarning ishtirok etishini ko'pda yoqtiravermayman qizginam dedi unga roman Fyodorovich. lekin biz shu darajaga borib yetdikki salom bergan odamni salomdan keyin so'kmadimikin deb o'ylaymiz deb yulduz yumshoq o'rindiqqa o'tirdi bemalol gapiravering meni eshitmayapti deb hisoblayvering bo'pti kelishdik azizlar men tayyorman bemalol o'ldirishlaring va keyinchalik va'da qilingan pullarga ega chiqishlaring mumkin dedi roman fyodorovich shohruh yulduzga qaradi ikkalasining nigohi to'qnashgandan keyin yuzlarida tabassum paydo bo'ldi kalaka qilishning boshqacha yo'lini topganingizda bo'lardi dedi shohruh unda dedi ko'zlaridan o't sachrab bankir sizlarga kim buyruq berganini aytasizlar yo'qsa men o'zim ikkalangniyam otib tashlayman sotqinlik qiladi deb o'ylasangiz adashasiz deya shohruh ham ovozini parda ko'tardi sotqinlik qilib bo'ldinglar sotqin hammasini oxirigacha aytadi vitaliyning uyini bilsangiz kerak roman fyodorovichning peshonasi tirishdi zero u bu nomni eshitaman deb sira o'ylamagan edi men uning uyini so'radim buyurtmachi u deyayotganim yo'q dedi ko'rgan shohruh roman fedorovich jilmayishga urinib ko'rdi ammo o'xshatolmadi uh darrov yuzi jiddiy tus oldi ba'zan qanday davrda yashayotganingni ham tushunmay qolasan kim senga do'stu kim dushmanligini aniqlash shunchalik mushkulki o'ylayverib esing ketadi qani menga aytchi yoshgina do'stim vitaliyning uyi senga nima uchun kerak bo'lib qoldi bormasam bo'lmaydi xullas u yoqdan kelaman kelamanu keyin hamma gapni sizga aytaman ungacha mendan hech narsa so'ramang yaxshi kelishdik avval birgalashib 100 grammdan ichaylik Ish qilib, stol ustidaning hech biriga zahar solinmaganmi menimcha shunday Unda nega shuncha idishni sindirib tashlading mayli qo'yaver qani oldik deb roman fyodorovich aroq to'la qadahlardan birini shohruhga tutqazdi yulduz birga ketmoqchi bo'lganida uni shohruh qaytardi seni xavf xatarga qo'ymoqchimasman iltimos shu safar ammo uning gapi havoda qoldi yo'q dedi yulduz qat'iy ko'p marta yolg'iz qo'yib yubordim shuyog'i yetarli qolaversa hecham ziyonim tegmasligini bilasiz shohruh qo'lni yoniga yozib roman fedorovichga qaradi bankir kuldi ha bu qiz o'jarligi bilan doim o'zining aytganini qildiradiganga o'xshaydi bir tomondan havasimni keltirdi ikkinchi tarafdan eyaxshi emas ba'zilarga o'xab otamga qarshi borayotganim yo'q dedi yulduz roman fyodorovichga o'qrayib so'ng tashqariga shohruhdan oldin chiqib ketdi oksana qattiq mast bo'lganligi bois nimalar sodir bo'layotganini mutlaqo idrok etolmasdi elas elas tashqariga chiqqanlarini keyin uni mashinaning orqa o'rindig'iga yotqizib qo'yganlarini eslaydi qolgani mutlaqo xotirasida yo'q vitaliy amakisining yigirma sotiqli joyga qurilgan haybatli uyiga borgani uni maysa ustiga yotqizishgani uning ustidan qo'riqchi yigitlar kulganini bilmaydi shu holidayam deb baqirdi vitaliy qo'lidagi shishadan muzdek pivo ichgach senlarning yuztangdan qimmat turadi kulishlaringga balo bormi undan ko'ra oyog'ini yalamaysanlarmi uyni yaxshilab qo'riqlanglar tonggacha zoh kirmasin oksanani mening yotog'imga olib kiringlar yigitlardan biri kuldi yaxshisi basseynda cho'miltiraylik keyin o'ziyam o'likka o'xshab yotavermasdan sizga yordamlashib uni bo'ralatib so'kdi ammo uning haqligini keyin bildi to'g'ri oksana uning bo'ynidan quchib bir narsalar degancha o'pmoqchi bo'ldi yu biroq holi kelmadi yumshoq krovatda cho'zilib yotarkan petka dedi ojiz tovushda van davom etkazdi vitaliy hech baloni eplolmadi yoshi yetmishga yaqinlashgan barcha yoshlik lazzatlari ellikning nariyog'ida qolib ketgandi biron natija chiqishidan umidvor bo'lgandi to'y payti undan keyinroq oksanani kuchganida o'zida o'zgarish sezgandi lekin qizning butunlay holsizlangani uning hamma niyatini chippakka chiqardi bir xayol oksanani yuvinish xonasiga olib bormoqchi bo'ldi yu ammo darrov niyatidan qaytdi sharmanda bo'lgani qoladi xolos ammo qaniydi bu o'ylari uning qarigan tanasiga taskin bo'lolsa battar yurak bag'rini ezg'ilaydi xonaning u boshidan bu boshiga borib kelib yoshlik davrlarini esladi o'tirgan yodiga keldi o'shanda uni qo'ygan u o'shanda ojizlanib qolgan buning ham sababi bor bitta gurji sakkiz kun azob beruvdi soqolsizlik ishlariga ko'nmagandi 'du kechki payt zax joyida yalang'och o'tirishga majbur qilishdi orqasidan o'tgan sovuq miyasigacha yetib bordi va o'n kunlik tajribadan keyin quvvatsizlik kasaliga chalindi mana oqibati har narsaga qo'li yetadigan payti kech baloga yaramay o'tiribdi vitaliy mijjalaridagi yoshni artdi so'gb oksanani qushdi uyg'onganday bo'ldi pa erkatoyim dedi ham hamlein mutlaqo harakat qilmadi vitaliyning jahli chiqib uni dast ko'tardib yuvinish xonasiga tiqdi ustidan muzday suv quydi qiz cho'chib uyg'onib ketdi hali hamon karaxt esada yaramaslar <laughs> nima qilyapsizlar <laughs> deya chinqirdi hali hammangni yo'q qilaman shamollatib qo'yasanlar erkatoyim o'zingga kelishing kerak dedi uni erkalagan vitaliy yuzidan oqayotgan suvni qo'li bilan artgan oksana vitaliyni ko'rdi amaki nima qilyapsiz sov ketdim iltimos issiq suvni oching deya yalindi oksana oh mening go'zalginam deb vitaliy tungi ko'ylagini yechishga sabri yetmay yirtib tashladi oksana uning qilig'idan hayron bo'ldi kuldiyov quvib kelayotgandvitaliy boshqa maqsadda shoshayotgandi unga haqiqatan ham yov yaqinlashayotgandi agar o'zi qo'lidan kelmaydigan ishni bajarishga bel bog'lamaganida soqchi yigitlari pinakka ketishmaganida ehtimol yovdan omon qolar yana bir necha yil yashashi mumkin edi afsus ojiz bandi bu haqda mutlaqo o'ylamadi maqsadi o'ziga nisbatan ojizaning ko'proq mehrini uyg'otish va shu bahonada uning otasiga tegishli mol mulkka ega chiqish edidevordan ikkita qora sharpa oshib tushdim yuziga niqob tortilgandi klari qoa rangdaavtomat bor edikiodamning eti junhikardi biroz engashgancha atrofni kuzatishdi so'ng ulardan biri baquvvatrog'i bosh barmog'ini ko'rsatib chirog'i yoniq derazaga ishora qildi ikkisi ham deraza ostida paydo bo'lgandan so'ng chiroqlar yorug'ida ko'rinib turgan har bir narsa yana bir qur ko'zdan kechirildi biri engashgandi ikkinchisi uning ustiga chiqdi da de, derazani sekin itardi baxtiga romning bir tabaqasi ochiq edi yengil harakat qilgan niqobli deyarli ovoz chiqarmay ichkariga kirib oldi ortidan ikkinchisi ham tepaga ko'tarildi bu yotoq edi tag'in ihozlar ko'zdan kechirildi keyin shundoqqina yotoqxonaga ke qo'shni bo'lgan hammomdan kelayotgan ovozga quloq tutishdi hali bu qilig'ingizni dadam bilib qolsa yomon qiladi derdi qiz bola fikrlash asnosida erkalanar ekan bilishi uchun shunday qilyapman bilib qo'ysin kuyovining qo niqobdagilarning ham so'zlashayotganlar kimligini darrov uchida yurib eshik yoniga kelisdi judayam qarilik qiladiganga o'xshaysanashunday eshik ochilganini na oksana Na sezdi. ular hamon oshiq mashuq o'yini bilan mashg'ul edi gup etgan tovush chiqdiyu vitaliy sekin bo'shasha boshladi suvga qon sizib chiqdi men senga aytgandimku oksana gapini oxiriga yetkazolmadi peshonasiga tekkan muzday narsadan cho'chib ko'zini ochdi tepasida ikkita niqobli kishini ko'rdi baqirmoqchi bo'lgandi lekin qo'rquv ogvoz chiqarishga qo'ymadi niqoblilardan biri vitaliyning sochidan ushlab boshqa tomonga ikkinchisi qo'lidan ushlab tur deya ag'dardikqo'rquvdan dag' dag' titrayotgan qiz sekin hammomdan chiqdi uni kiyintirib olib chiqib ketishdi tong otishiga biror soatlar qolgan bu paytda vitaliyning hamma yigitlari qotib uxlashardi shu boisdan birortasi ham kirib chiqayotganlarini sezmadi hatto darvoza tepasiga o'rnatilgan kameralarni nazorat qiladigan vladimir ismli yigit ham oksana mashinaga o'tirgach yulduzni ko'rib jahli chiqdi nega bunday qildinglar dedi alamidan ko'ziga yosh olib bunisini dedi haydovchining yonida niqobini yechib u tomonga o'girilgan shohruh jilmayib dadangning yoniga borganingdan keyin bilasan vitaliyni o'ldirib qo'ydinglar ku dedi oksana qo'llarini ko'kragiga chalishtirib hechqisi yo'q uning nafas olish vaqti tugagan ekan xolos javob qildi shoruh shu bilan roman fyodorovichning uyiga yetguncha birov miq etmadi ora chora aksana burnini tortib qo'yardi bu uning shamollab qolganidan darak berardi u vitaliyning o'limiga mutlaqo achinmayotgandi alam qilgani dadasining hamma mol mulkiniqilib ololmadi orzusi armonga aylandi to'g'ri otasidan qancha pul so'rasa beradi lekin doim so'rayverish joniga tekkandi emin erkin katta narsalarni sotib olib qilib yurishni o'ylovdi axir bir hafta gavayi orollarida ikkinchi hafta shveytsariya o'rmonlarida uchinchisida janubiy amerika yoki arab davlatlarining so'lim go'shalarida ayshu ishrat qilib yurish kimga yoqmaydi agar oksanaga otasining hamma mol mulki qolganida bir umr ayovsiz sovurgan taqdirida ham tugamasdi nimalar qilib yurganding so'radi undan roman fyodorovich ishing bo'lmasin sening qora ishlaring jonimga tekkanidan odamga o'xshab yashashni mo'ljallagandim baribir sen mening shaxsiy ishlarimga aralashding nazarimda oyimga o'xshab o'lsamgina qutulaman deya oksana bankirni chetlab o'tmoqchi bo'lganida padari qo'lidan ushlab qoldi va qizining dag' dag' titrayotganini sezdi kana birdan otasiga yuzlandi undan shunaqangi qo'lansa hid kelayotgandiki roman fyodorovich aftini bujmaytirishga majbur bo'ldi borib yaxshilab cho'mil keyin hamshira qiz ko'rib qo'yadi shamollaganga o'xshaysan tush payti sen bilan jiddiy gaplashamiz dedi jahl bilan bankir va qizining qo'lini qo'yib yubordi qizi ketgach milliardlar sohibi ancha vaqtgacha o'ziga kela olmadi qanday o'ziga kelsin axir kuni kelib hamma boyliklarini tashlab ketishi kerak bo'lgan qizi uning ko'z oldida so'lib boryapti hozir uning qanoti ostida shu ko'yga tushayotgan ekan yolg'iz o'zi qolganida nimani kutish mumkin buning chorasini topish lozimki uning butun mol dunyosi oksana saksonga kirganda ham keragidan ortiq bo'lsin albatta buning uchun o'ta ishonchli odamni topishi zarur bo'ladi u Aksananing bekordan bekorga pul sarflashiga yo'l qo'ymasin shuningdek o'zi ham ma'lum summadan oshig'ini olmasin. ammo o'shanday odam qani? Qayerdan topsa bo'ladi uni? Anavi bir necha yillardan beri shvetsariyada yashayotgan qizining sevgan yigitimi roman Fyodorovichga qolsa qizini undayin ko'zi och yigitga turmushga bermasdi axir u bir yilga qolmay oksanadan hamma pulni tortib oladi so'ng qizini qori zor qilib haydab Shoshma roman mana yongirangda turibdi-ku, qizingni necha martalab o'limdan saqlab qolgan shohruh uning ko'zlarida yolg'onchilik yovuzlik alomatlari ko'rinmaydi faqat kimdir teginsa soq qo'ymaydi lekin u oksanaga uylanolmaydi sababi yonida boshqa qiz bor demak juda ustalik bilan hech kimga bildirmasdan o'rtadagi g'ovni yo'q qilish lozim shundagina hamma narsa iziga tushadi roman fedorvich qizi bilan gaplashgach qattiq o'yga berilib ketgani bois shohruh bilan yulduz indamay kutishdi vaqt juda cho'zildi tunni deyarli mijja qoqmay o'tkazgan yigit bilan qizning uyqusi keldi shohruh bir necha marta biz ketamiz demoqqa og'iz juftladi yu lekin indamadi odob doirasidan chiqqisi kelmadi oh mening yosh do'stlarim dedi birdan yuzi yorishgan roman fedorovich sizlarga qanday minnatdorchilik bildirishni ham bilmay turibman buni pul bilan o'lchab bo'lmaydi ko'rinib turibdiki ikkingiz ham rosa toliqqansiz dam olishingiz kerak menimcha avval kofe ichsak yaxshi bo'lardi uyquni qochiradi ammo bunaqangi charchagan odamga kofening ta'siri bo'lmasa kerak rahmat biz keta qolaylik kofeni keyinroq icharmiz yo'qsa men turgan joyimda uxlab qolaman dedi shohruh va yulduzning qo'lidan ushladi roman fedorovich ularni ortiq ushlab turishga majbur qilmadi zotan unga ham shunisi ma'qul edi chunki rejasini yaxshilab pishirib oladi shunday qilsinki yulduz mashinaga o'tirishlari yu bilan shohruhning yelkasiga bosh qo'ygancha joniga qasd qilinganidan bexabar uyquga ge ketdi